Assalomu alaykum, hurmatli yo'l kuzatuvchilarimiz, tinchmisizlar, omonmisizlar? Biz bugun Aqlaboddamiz. Ishimizni yakunladik, xudo xolasa. Нержавейка barellar xizmati kanalda endigina kuzatayotganlar uchun vodiy bo'ylab olib borib o'rnatib beramiz. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Best firmani mahsulotlari, xizmatlari garantiyalangan. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Telefon raqamlarimiz ekranda bo'ladi. Katta ustunlar bilan juda ham bagati chiqdi, xudo xolasa. Kafe sokinli ishlari bo'lgandan keyin yana ham ochiladi. İçerideydi. Tomonda ham bor. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Telefoninglar kutib olamiz, xudo xolasa. Xonadoninglarda ko'rishguncha.